Zamina Jihoz, mana bugungi bo'lgan musobaqamizga tashrif buyurdim. O'zim Samarqand davlat universitetida o'qiyman. Hozirda Pastqorin tumanidan keldim shu musobaqaga. Bugun musobaqa juda og'ir bo'ldi. Raqiblarim kuchli edi. Musobaqamiz yaxshi, chiroyli, ko'tarinki kayfiyatda o'tdi. Bizlar mana Narpay tumanidan keldik. 3 ta shogirdimizdan 2 tasi sovrinli o'rinlar bo'ldi. Navodbek sohibi bo'ldi, ikkalasi ham. Xursandmiz. Bunaqa musobaqalar ko'p o'tishga tarafdorimiz. Kelgusida kubklarni olib ketishga umid qilamiz endi shogirdlardan. Nasib bo'lsa. O'zim 2 yildan beri shaxmat bo'yicha shug'ullanaman. Ustozimiz Rustam aka. 2 yildan beri har xil sport nimalarga bordilar, musobaqalarga. Misol uchun Buxoroda, Toshkentda bo'ldi. Buxoroda 1-chi o'rin oldik. Toshkentda endi ozroq omad chopmadi, 2-chi o'rin bo'ldi. Bu ham o'rin, yomon emas. Natijalarni qo'lga kiritdik, shunday. Hozirgi o'yinimizda endi raqiblarimiz ozroq kuchliroq chiqdi. Shunday bo'lsa-da o'rin oldik, 3-chi o'rin bo'ldi. Hozir endi kelajakdagi maqsadlarimiz 1-o'rinlarni olib, kuboklarni egallash.